Aziz kuzatuvchilar, kanalga a'zo bo'lib, qo'ng'iroqchani bossing. Asosiy videolarimizga like bosib, do'stlaringizga ham ulashing. Bu bilan siz Khan Academy Uzbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Muattar korxonada ishlab chiqarilgan kompyuterlarning qancha qismi ma'lum bir nuqson bilan chiqishini baholash uchun bir tanlanmali Z intervalini yaratmoqchi. U 94% ishonchlilik darajasidan foydalanadi. Tasodifiy olingan 200 ta kompyuter tanlanmasiga ko'ra, ularning 12 tasida nuqson bor. Ushbu ishonchli intervalni yaratish uchun muattar qanday Z kritik qiymatdan foydalanishi kerak? Avvalo, kritik qiymat nima ekanligini sizga eslatib o'taman. Shunday ekan, ishonch oraliqlari ortidagi barcha nuqta bizda haqiqiy populyatsiya parametrlari mavjud. Bizning misolda bu nuqsonli kompyuterlarning nisbati. Uni P deb belgilab qo'yamiz. Demak, aholining haqiqiy nisbati bor va biz buni hali bilmaymiz. Va bundan namuna olamiz. Bu 200 ta kompyuterning tasodifiy namunasi va keyin namunaviy nisbatni hisoblash orqali buni hisoblaymiz. Ushbu bizda namuna va bundan P1 chiziqchani, demak, baholab qo'yishimiz kerak. Endi biz ishonch oralig'ini ham hosil qilib olishimiz kerak. Ishonch darajasi bizda 94% edi. Agar biz ushbu statistika atrofida intervallarni yaratishda davom etsak, ehtimol ushbu ishonch oralig'i P1 chiziqcha ishonch oralig'i ehtimol shu ishonch oralig'i, ya'ni bizda keyingi ishonch oralig'i P2 chiziqcha ishonch oralig'i demak, shu atrofda bo'lishi mumkin. Men buni qayta va qayta bajarganimda bu oraliqlarning taxminan 94% bizning haqiqiy populyatsiya parametrimiz bilan mos keladi. Ya'ni ushbu umumiy parametr bilan mos keladi. Agar biz aholining o'rtacha sonini baholashga harakat qilsak, keling unda biz statistikaga diqqat qilamiz. Demak, bu yerda yozib qo'yamiz. Qavs ichida statistika. Statistika va endi qo'shamiz, ayiramiz. Plus minus bu oraliq atroflarini bildiradi. Ya'ni masalan, ushbu oraliq atroflarini bildiradi. So'ng kritik Z qiymatini kiritamiz va keyin biz statistik ma'lumotlarning standart og'ishiga ko'paytiramiz. Bu yerda Z kritik Z yulduzcha deb belgilab olamiz. Va ko'paytiramiz statistik standart og'ishga. Statistik standart og'ishga. Demak, biz buni ko'paytirib oldik. Endi bu alohida vaziyatda bizning statistikamiz muattar yaratgan ushbu P namunadan olingan bo'lsin. Unday holda biz bitta namunaviy proporsiyani olamiz. Buni P chiziqcha sifatida olamiz. Qo'shamiz, ayiramiz Z yulduzcha, ya'ni kritik qiymatga. Va biz uni ko'paytirishimiz kerak standart og'ishga. Endi standart og'ishni hisoblash uchun nima qilishimiz kerak? Namuna nisbatlarini yaxshi taqsimlash uchun populyatsiya parametrini bilishimiz kerak. Lekin buni biz bilmaymiz. Shuning uchun biz buni statistik standart xatoga ko'paytirishimiz kerak. Demak, biz bu yerda ko'paytiramiz standart xatoga P chiziqcha uchun. Biz standart xato to'g'risida avvalgi videolarda tushuntirish berib o'tganmiz. Lekin bu yerda asosiy savol bizda Z yulduzcha, ya'ni Z kritik qiymatni topishdan iborat. Shu yerda biz namuna olishning taqsimlanishi taxminan normal deb taxmin qilamiz. Va buni chizib olamiz. Buni shu yerga chizsam, demak, chiziq chizib olaman. Hamda ushbu, demak, grafik bizga kerak bo'ladi. Ya'ni ma'lumotlarni taqsimlanishi. Ushbu grafik bizga kerak bo'ladi. Va bu uning o'rtacha qiymati P bo'ladi. Demak, bu bizga endi kerak emas. Bu o'rtacha qiymat P bo'ladi. Ana endi
Lekin bizda ishonch oralig'i berilgan va u 94% ga teng. Demak, biz uni kiritib qo'yamiz. Bu yerdan ikkita chetdan biroz joy tashlab ushbu sohani bo'yaymiz. Va ushbu soha bizga 94% ni berar ekan. Ya'ni bu ishonch oralig'imiz hisoblanadi. Ana endi bizda bu yerda bor statistik og'ishlar soni, buni ham kiritib qo'yamiz. Bu yerda statistik og'ishlar soni mavjud, ya'ni Z kritik bor. Bu yerda biz endi Z jadvaldan foydalanishimiz kerak. Z jadvaldan foydalanayotganda ham ehtiyot bo'lishimiz kerak. Chunki ko'plab Z jadvallari aslida shunday ishlaydi. Hozir sizlarga buni ko'rsatib o'taman. Ushbu chizmani yana bir bor chizib olaman. Bizda demak, avval chiziqchani chizib olamiz va endi grafikka o'tamiz. Demak, grafikimiz ham tayyor. Ana endi bizda Z jadvallarida Z berilganida umumiy maydon qancha ekanligi aytiladi xolos. Ya'ni bizda ushbu Z berilgan bo'ladi va ushbu umumiy maydon Z jadvallarida ko'rsatiladi. Bu haqda o'ylashning bir usuli, biz kritik qiymatni topmoqchimiz, shunda bu yerda 6.5% ni bo'yalmagan holda qoldiramiz. Ya'ni ushbu chizmada deylik, ushbu 3% ni kichikroq bo'lgan 3% ni bo'yalmagan holatda qoldiramiz. Bu yerdan ham 3% ni bo'yalmagan holatda qoldiramiz. Ushbu chizma simmetrik bo'lganligi uchun bu ishni qila olamiz. Bu chizma uchun ham xuddi shunday qilsak, bu yerdan ya'ni 3% ni ajratib olamiz. Demak, taxminan shu yerlarda 3% ni ajratib olamiz. Bu 3% ga teng. Bu soha esa 97% ga teng bo'ladi. Ya'ni bizda bu soha 97% ni o'z-o'zidan ko'rsatadi. Ana endi Z jadvaldan foydalansak. Bizda ushbu Z jadvali berilgan. Ushbu Z jadvali berilgan. Demak, bizda 97% ushbu ustunni ko'rsatar ekan va u taxminan ushbu qiymatda bo'lar ekan. Va bu Z ustunida, demak, ko'rib turganingizdek 1.8 ni berar ekan. Masalaga qaytsak, demak, bizda Z kritik nuqta 1.8 ni bersa, ushbu masalada bizda kritik nuqta 1.88 ga teng bo'lsa, u holda maydonning hammasi o'rtachadan 1.188 standart og'ishni o'z ichiga oladi va bu 97% bo'lar ekan. Bu yerda teng bo'ladi 1.88 ga va grafikda esa ushbu sohalarni o'z ichiga oladi. Ya'ni shu yerdan to barcha bo'yalgan sohalarni o'z ichiga olar ekan. Va bu 97% ni beradi. Birinchi rasmga qarasangiz, lekin agar siz o'rtacha qiymatdan 0.188 standart og'ish yuqoriga va pastga harakatlansangiz, har ikki tomonning 3% ochiq qoladi. Va shuning uchun bu 94% bo'ladi. Shunda bizda savol, demak, ushbu ishonchli intervalni yaratish uchun muattal qanday Z kritik qiymatdan foydalanish kerak edi? Javob esa 1.188 ga teng bo'lar ekan. Ya'ni bizda Z kritik teng bo'ladi. Z kritik teng bo'ladi 1.188 ga.